Aziz dostlar, hammaga salom. Mana bugun men Sibirskiy zdorovye, Sibir salomatligi kompaniya markazidan ushbu joyda juda ham chiroyli yasatilgan mamlaka chiroyli atirgullar, xush iforli, xuddi ayollarga o'zimizga o'xshagan chiroyli qizil gullar, hamda bu yerda mana duxiylar, istaganingizcha bu duxiylarni olib nima buni parfyum mana hidlab xohlagan tanlaganingizni kimga qanday atir duxiylar yoqadi tanlab olishinglar mumkin. Yana bu yerda Sibirskiy zdorovyeni sog'lom tabiiy mahsulotlari mana bu mahsulotlarda sportsmenlar uchun ham mana sport bilan shug'ullanadigan erkaklarimiz, ayollarimiz uchun ham yana bu yerlarda o'zlarini har xil mahsulotlari, kollagenlar yana bu yerda ayollarni yuzini tortuvchi mahsulotlar tarang qilib, go'zallik qilib chiroyli qilib beradi. Insonni ichki dunyosini, ichki go'zalligidan yordam beradigan bu mahsulotlar. Bu yerda yana bir Novamin degan bu bizni o'zimizda nima bor, bunda 120 dona ichida bor ekan. Buni ichgan odam bu kollagen. Buni ichgan odam yuzlari tortilib, terilari, hujayralar tortilib, insonni go'zalligiga yana go'zallik qo'shib, 10 yosh, 20 yosh yosh ko'rsatadi. Buni muntazam ichib turadigan o'zimiz yaqinlarimiz bor. Bu juda ham kamyobroq narsa. Endi bu yerda mana bu go'zalliklar ham bu yerdagi mahsulotlardan ayrim namunalar berilgan. Endi bu yerga kelgan insonni albatta vaqtida o'tirishi mumkin. Inson o'zini yaxshi ko'rsa, shu chiroyli narsalardan foydalanib, yo'q deganda bir oy ikki oyda o'ziga shu narsalardan xarid qilib, o'zlarini yaxshi ko'rsa, o'zlariga foydalansa, bu foydadan xoli bo'lmasdi. Shuning uchun tavsiya qilaman hammalarga go'zallik, chiroyli, Sibirskiy zdorovye mahsulotlaridan foydalanishga. Albatta bu o'zimizni nafaqat Toshkentda, balkim oblastlarda ham Andijon shahrida ham Go'zalxon ismli begonamiz ish yuritadilar. Bu yerda ham bemalol borishinglar mumkin. Yana o'zlarini ijtimoiy tarmoqlarda bilan saytlari ham bor. Nima deyman endi? Go'zallik uchun kurashish kerak. Ichki go'zallik hammaga kerak. Sizlar bilan Mahzoda begim bo'ldi. Sog' bo'lasizlar.